Assalomu alaykum yurtdoshlar. Yusuf Moto kanalining podpischiklari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizga kecha 15/08/2026-yilda aksiya qilgandik. Bitta Agrigloviy 180 1105 olgan klientimizga tilichka bonusga qo'yib berilyapti. O'shani podpischilarimiz bilan eshitib, sразу mana birinchi kundan keldi, xudo xolasa. Tilichkani bonusga qo'shib berdik. Komplektida aylama pulik bo'ladi, zavodskoy. Bu ham materiallar baqot og'ir, lekin akalar o'zi ham ko'rib pulik og'irligini yexdi bordi. Hop, frizasi bo'ladi 126 sm-lik, 12 tadan 24 ta pichoq ketadi. Tomi bo'ladi. 3 ta narsasi komplektida bor. 34 million so'mga tilichkani bonusga qo'shib beryapmiz. Yana xudo xolasa 15 kun vaqt bor. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelib aksiyada olib qolishi mumkin texnikalarni. Navoiydan kelish. Navoiy Xatirchimi? Navoiy Xatirchidan. Navoiy Xatirchidan keldi, 85 lik. Aka, nima deysiz mana? Mana shu aka olyapti. Bitta gapirib yuboring. Nima deymiz? Bo'ladi, zo'r ekan, olish kerak, ishlatish kerak. Texnikani tushungan odam mazza qilib ishlatadi. Aka ham o'zi kelaman deb turgan ekan, aksiyani ko'rasalar birdan sразу yetib keldi. Kelaverasiz, xudo xolasa hamma texnikalardan aksiyaga qo'yganmiz. Farqi yo'q, jatkami, muravilami, kvadrotsiklmi, traktormi, qiziq yo'q akalar. Kelaverasiz, aksiya narxida xarid qilaverasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.